Assalamu alaikum bütün dünyadaki qarindoshlarım. Bugün yerim külüş bilen sizlarga ekranga chiqdim. Uzun bo'ldi sizlarni seg'inib ketdim, sizlar meni seg'inib qolgansizlar. Nurg'un og'riqlarni, nurg'un ishlarni boshdan kechirib sizlar bilan bugun yana didor ko'rishyapman. Lekin ozroq bo'lsin bir xo'sh xabar bilan ko'rishyapman. Bu xo'sh xabarning oldini boshqalarga berib bo'lganda, shunda bo'lsa bir ma'naviy ona bo'lish sifatim bilan xalqimning menga bo'lgan umidining yuksak bo'lish tartibi bilan men o'zim ağzım bilen bir cevap beray dedim. Uzun vaqtdan beri Amerika Uyghur uyushmasining boshchiligida, Amerikadagi kishilik huquq proyektlarning xizmatida Uyghur masalasi va Amerikadagi shtatlardagi masalan Bahargul deymiz, Maysam deymiz, yani boshqalar deymiz, shtatdagi mush xat yozayotgan Kongressga, Tashqi ishlar ministriga nurg'un fikrlarni qilayotgan nurg'un qirdosh masalan to'g'liq deymiz, mush to'g'liqmi necha kundan mush Uyg'urlarning kemi shu masalasi to'g'liq nurg'un Tashqi ishlar ministriga xatlarni yozdi. Mingyotdi. Mushunda qarindoshlarimizning nurg'un harakatlari bilan bo'libmi Uyg'ur Amerika uyushmasining board a'zosi ve board a'zolari Alpidar xonim, Arslan, masalan nime mavo Max bulup işlewatkanmış Max degan bala ve onundan başka bir kuzatma var hem de kuzat hem de tuqunu deyip ağzı tuqunum deb ağzımga almay qalsam bo'lmaydi, onu emgak qilayotgan ekan. Hem de mush board a'zolarining kecha kunduz emgak qilishi, kishilik huquq proyektlarining harakat qilishi mush orqali handiki bo'libmi Uyg'ur fuqarolarining Amerikada yashayotgan Uyg'ur grajdanlarning oqi Tashqi ishlar ministri, Oqsaroy Kongress senatorga qilgan xizmatlarining natijasi deb qarayman. Bu qatorda bütün dünyada hareket ettirayotgan mayli Turkiyada mayli boshqa yerlarda hareket ettirayotganlarning bor. Yetersiz yerlarimiz mi bor? Yeterlik yerlerimiz mi bor bo'libmi Amerikada faoliyat qilayotganlarning yeterlik yerlarini aytacak. Ama şu sebeple bu qitim Amerika hükümeti bizning masalamizni o'zining siyosati deb tutdi. Hozir bizning masalamiz Amerikaning bir siyosatining bir qismi. Tibet meselesi bizning masalamiz, Şangay meselesi, Tayvan meselesi Amerikaning eng cho'ng siyosati bo'ladi. Mushu siyosat ichida xalqlik deyishlik deb qo'ydigan bir gap bor edi. Mushu gapni devaskan degan bir tashnoliq. Birisi qonun ma'qullasikan dedik, o qonunni ma'qullandi. Kun tartibga kirdi Uyg'ur masalasi. Uyg'urni izdiraksiz g'oyib qilib etishga hech kimning endi kuchi yetmay qoladi. Uyg'ur g'oyib bo'lmaydi. Birinchi yaratgan Alloh bizni unda qilmaydi. Bizning sirtda hech bo'lmaganda 2,5 milyon, 3 milyon Uyg'ur bor. Unda oson yer sharida yo'qolib ketadigan ish yo'q. Biz ana shu vatanga tikilib turibmiz, qachon berib qaytarganimizda. Vatanning ichidagi xalqimizmi unda oson erib ketadigan xalq emas. Mushundaq bir paytda Amerikadagi siyosatni 4 yil yurgizib, eng oxirgi atiga qolgan, bir kun qolgan Amerika prezidentlerining ata kimning o'tirganligi saylama bo'ladigan bir paytda bir kun qolgandimi, mushu bir kunni, 1 minutni, 1 soatni qo'ldan bermay Amerikaning tashqi ishlar ministri Pompeo efendim hürmetlik Uyg'urga ega chiqqan, oti bo'lgan, Uyg'ur uchun har vaqt bulbuldek sarg'an, mushu millatning tugab ketmasligi uchun yurak-yurikidan xizmat qilgan Pompeo efendimga bütün dünyadaki Uyg'ur xalqi nomidan, bütün dünyadaki ezilgan millatlar nomidan, Şangay, Tibet, Tayvan xalqi nomidan chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Pompeo efendim bugun yana bir kun qolganda Uyg'urning milliy qirg'inchilik bo'lganligini jakoladı. Qarindoshlar, bu soatni taqozolik bilan kutgan. Bu milliy qirg'inchilikni jakolashning nima ahamiyati deydiganlarni bilish mumkin. Bu jakolangandan keyin, bu siyosiy tartibga kirib ketgandan keyin buni hech kim o'zgartirmaydi. Keyingi chiqqan o'zi chiqamdi Pompeo efendim, boshqasi chiqamdi, bu siyosatni ijro qildi. Amerikaning qonuni, dunyoning qonuni shu. Ijro qilganda qanday ijro qildi? Birsi sizning o'zingizni tayyorlab, vaqtingizni e'lon deyish mumkin. Birsi o'zlari berib, buningga har xil
usul bilen tedbir kılınışı mümkün. Katlı kolluk mu kılışı mümkün, yumşak kolluk mu kılışı mümkün. Yumşak kol bilen çıraylık ma halıkның lagırını taqat, turumunu taqat, ma halıkның özüge erkinligini bə deyişi mümkün. Eğer unumasa katlı kolluk muamelini kılışı mümkün. Şu siyaset aşı halkını hal kılıdığan bir siyaset ne? Bugün bir gün qalğanda prezident almış iş. Ya özü almışıdı bula, ya ki Joe Biden prezidentimiz almışıdı. Kim almışsın? Bir gün qalğandı mı? Bizni unutmay. Bizge ilgi çıkıp bütün dünyaya Uygur halkını milli kırgınçılık kıldı degen Pompeo efendimni bu tarih sahnesinde Uygur halkı məngü unutmaydı, məngü kollaydı. Rahmet sizge Pompeo efendim. Bütün ailənizə və İstihbarat Departmanındakı sizge doğru məsləhət verən barlıq ətrafınızdakilərə, Ağsarayda sizge təklif verib atqan qızlarımıza, Ağsaray'daki elnigar kızımgı rahmet. Aşağıda turup davamlıq bizim meselemizden teklifler ve materyallarını yetkizip atqanlarına çin köngümdün rahmet etimen ve bütün Uygur halkı namıdın rahmet etimen ve Uygur halkıga bu hoş haberini yetkizerligidek, müşünçilik gap kılalıgidek salametligimni bergen yaratkan Allah'a rahmet etimen. Rahmet sizlerge hoşallık tükürşeyle.